Ramzan Qodirovning daromadi 1 yil ichida 20 barobarga o'sdi. 2019-yilda Checheniston prezidenti bo'lmish Ramzan Qodirov jami 147.9 million Rossiya rubli miqdorida daromad qilgani haqida deklaratsiya to'ldirgan. Bu haqida Meduza xabar bermoqda. 1 yil ichida Qodirovning daromadi 20 barobarga o'sgan. 2018-yilda u 7.8 million rublni deklaratsiyada daromad sifatida qayd etdi. Ramzan Qodirovning rafiqasi esa 2018-yilda 60 ming rubl daromad qilgan va 1 yildan keyin 2.4 million rublga deklaratsiya to'ldirgan. 2019-yilda Checheniston rahbari ixtiyorida 28.4 ming kvadrat metr maydonga ega yer paydo bo'lgan. Shuningdek, 2018-yilda ham Ramzan Qodirovga tegishli bo'lgan 3.6 ming kvadrat metr maydon hamda 2344 kvadrat metr turar joy uy ham saqlanib turibdi. Qodirov va uning rafiqasining daromad manbalari haqidagi ma'lumotlar deklaratsiyada mavjud emas. 2011-yilda Ramzan Qodirov BBC'ning Rossiya xizmatiga intervyu vaqtida Chechenistonning moliyalashtirish manbalari haqida berilgan savolga respublika pullarini Alloh berish haqida gapirgan edi. Pullar qayerdan kelishini bilmayman degan edi Qodirov.